Olaversa, konsertimiz mehmoni. Rahmat barchalaringa, ayollarimizga, onajonlarimizga bayramingizlar muborak bo'lsin deymiz. Ustozimni bugungi mana shunday ayollari bilan tabriklayman. Onajonlarimiz baxtimizga sog' bo'lsin. Bir dona yangi qo'shiq aytib bermoqchiman. Marhamat. Bog'laringda toza gullar ochilmiş. Kim zuhra jon boqsa yerga chiqaylik. Bog'laringda toza gullar ochilmiş. Kim zuhra jon boqsa yerga chiqaylik. Bulbullar mast bo'lib shabnam sochilmiş. Kim zuhra jon boqsa yerga chiqaylik. Kim zuhra jon boqsa yerga chiqaylik. Bulbullar mast bo'lib shabnam sochilmiş. Kel zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Kel zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Shiring aytib yurma yaxshi yomona. Yetar 18 ming jahona. Sen aytib yurma yaxshi yomona. Vasfing yetar 18 ming jahona. Shakib bilsa bizni qo'ymas omona. Kel zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Kel zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Shakib bilsa bizni qo'ymas omona. Kel zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Zuhrajon boqsa yerga chiqaylik. Muhtaram mehmonlar, konsertimiz ishtirokchilari, biz ayni damda sahnaga nohiyamizdagi bolalar san'at maktabining doirachi yigitlarini taklif qilamiz. Ya'ni ustoz doirachi ustozimiz Abdullajon Jaborovning shogirdlari. Baland qarsaklar bilan kutib olamiz. Qarsaklaring doirani ovoziga yaqinroq.